Ko'zlaringizda to'lib turar mehringiz. O'zingizga o'xshasin o'g'il qizingiz. G'am tashvishlarim aritguvchi qalqonim. Yaxshiyam siz bor baxtimga, akajon. Aka desam jo'shib ketar yuragim. Uzoq umr ko'ring, shudir tilagim. Allohimdan duo qilib so'radim. Baxtimga sog' bo'lib yuring, akajon. Bolaligimiz o'tdi bitta hovlida. Sho'xliklarim haddan oshdi gohida. Malol olmay ko'targan erkaligimni. Yaxshiyam siz dunyoda bor, akajon. Avvalambor, assalomu alaykum, hoji aka. Yaxshimisiz? Joningiz sog'mi? Shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin endi. Hoji aka, xudo xohlasa bugun xonadoningizga mehmon bo'lishini sababchilari singillaringiz, musofir yurtda yurgan Munavvarxon opamiz, qolaversa Salimaxon opamiz, Munisaxon opamiz, Saodatxon opamiz va ukajoningiz Azamjonlarni nomidan shu xonadonda mehmondamiz. Singillaringiz menga murojaat qilib, biz akajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizni qadrdonimiz, qalqonimiz, ishongan tog'imiz, davlatimiz akajonimiz. Bizni yoshlikdan katta qilib, birovdan kam qilmay, uyli joyli qilib mana shu darajaga yetkazib qo'ygan inson meni akajonim bo'ladi. Akajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Dilimizdagi so'zlarni yuzlariga aytolmagan bo'lsak-da, lekin qalbdan, yurakdan juda juda yaxshi ko'ramiz akajonimizni. Borlariga shukur. Bizni boyligimiz, davlatimiz akajonim bo'ladilar dedilar. Qolaversa, bitta chiroyli she'rni ham jo'natib qo'ydi, albatta shu she'rni akajonim uchun o'qib bering dedi. Mening baxtim tilagan akam. Tinsam boshim silagan akam, bolalikdan mehrini berib, birga o'yin o'ynagan akam. Dadam kabi dadamdek bo'lgan, yomon kunda yonimda turgan yoru do'stlar yo'qlamaganda ham bir kunda ming bor holimni so'rgan. Bitta qonu bitta jon akam, hammadan ham mehribon akam, bir kunda ming holimni so'rgan akajonim, jigarim akam, yonimdasiz, yayrab ketaman. Uzoq bo'lsa diydor kutaman, Allohimdan umringiz so'rab, boringizga shukur aytaman. Poyingizda jonim to'shayman. Siz borsizki mag'rurman, boyman, ishonganim, suyanganim siz. Duoyingiz olib yashayman. Bitta qonu bitta jon akam. Dadam kabi mehribon akam, boringizga shukur aytaman, akajonim, jonim akam deb bugungi syurprizlar barchasi shu singiljonlaringiz nomidan bo'ldi. Singiljonlaringiz yana bir chiroyli so'zlarda aytdilarki, biz yoshlikdan dadajonimdan ayrildik. Lekin akajonimiz bizni birovdan kam qilmay, bekami ko'z katta qildilar. Hozir ham ozgina kechikib yo bir telefon qilmasa, bizga o'zlari telefon qilib, yaxshimisan, nimaga hol so'ramayapsan, nimaga kelmayapsan deb o'zlari telefon qilib bizdan so'raydilar. Bu ro'zg'oringda kaming bormi, yo'qmi deb o'zlari har zamonda so'rab turadilar. Shunday akalar qayerda bor deb menga shu opamiz murojaat qilib shu so'zlarni aytdilarki, akajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizni qadrdonimiz, davlatimiz, boyligimiz, baxtimiz hammasi shu akajonim bo'ladilar deb. Yana bir ajoyib so'zlarni ham she'r qilib yozib aytdilarki, aka, meni unutib qo'ymang. Aka, mehr qancha turadi, narxi qancha, shu oqibatni nega dillar yig'lab yuradi? Taniysizmi qadr qimmatni? Gar bozorda sotilsa mehr, u bozordan qayting akajon, topganim shu sog'inchim axir. Boyligim yo mehrim bir jahon umr o'tar o'tgandek onam, bizdan nima qolar akajon? Bolalikda sog'ingandek otam. So'nib borar ko'ksimdagi jon. Sizda ham bor o'g'il qizingiz, biri aka, biri singil, o'rnak bo'lib har bir uyingiz. Ikkisida sinamasin ko'ngil, qolar dunyo, qolar mo'l davlat, g'animatimdir umr akajon, sinamoqda bizlarni fursat deb singiljonlaringiz bugun ajoyib syurprizlarni tayyorlabdi. Baxtimizga doim sog' bo'lsin dedilar. Qolaversa endi dildagi so'zlaringiz, duolaringiz bo'lsa, mana shu mikrofon siz uchun, singiljonlaringizga tilaklaringiz. Rahmat, yashang. Bugun mana shunday meni xonadonimga shunday mehmon bo'lib, shunday kirib kelibsiz, sizga ham rahmat. Kam bo'lmang, Xudo umringizni uzoq, rizqingizni ulug' qilgan. Xudo Parvardigor hamisha mana shunday xursandchiliklardan Xudo Parvardigor aritmasin. Hammamizni, sizni ham, hammamizni, mana shu jigarlarimni ham xonadonida hamisha shunday xursandchiliklar bo'lsin. Shunchalik meni yo'qlashib kelishibdi. Xudoyim taolo bularni hamisha o'zi yo'qlasin. Hamisha Xudodan so'raymanki, shular Parvardigor hammasi Xudoning panohida bo'lsin iloyim. Xudo umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilsin. Allohim o'zini baytlariga borib hammalarini ziyoratlar qilib kelishini nasib qilsin. Xudodan kecha kunduz shularning xonadonlarida tinchlik bo'lsin deyman. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin deyman, tanjonlari sog' bo'lsin deyman. Parvardigor hammamizni ham shunday jigarlarimiz bilan hammamizni ham xursandchiliklarimizni hamisha birga qilsin Parvardigor. Umrimizni uzoq qilsin, rizqlarimizni ulug' qilsin. Farzandlarni baxtiga bular ham sog' bo'lishsin iloyim. Safarda yurgan singlimni ham Xudo Parvardigor o'zi hamisha panohida o'zi saqlasin. Va safarda yurgan jigarlarimni ham iloyim Parvardigor esonlikda, omonlikda, xursandchiliklarda xonadonlarga kirib kelishib, Xudo Parvardigor iloyim o'zini baytida mehmon bo'lishlarini ham, o'zini baytini ziyorat qilishlarini ham Xudo o'zi nasib qilsin shu jigarimga ham, shu jigarlarimga ham, hammasiga ham Xudo Parvardigor nima niyatlari bo'lsa meni shunchalik yo'qlashib kelishibdi, Alloh Parvardigor hamisha bularni yo'qlasin. Parvardigor u hamisha o'zi Parvardigor panohida saqlab, orzu havas yaxshi niyatlariga yetkazsin. Shular tinch bo'lsa men tinchman. Shular eson bo'lsa men esonman. Shular hamisha Parvardigor o'zing eson qilgin, o'zing tinch qilgin, do'st dushmanni sharmanda qilmagin, hammamizni ham Xudo o'zingdan boshiga muhtoj qilmagin. Parvardigor farzandlarini ham umrini bersin, rizqini bersin, aqlini bersin, yaxshi to'ylar qilsin, yaxshi eson, yaxshi kelinlar olsin. Nima niyatlari bo'lsa hammasi Parvardigor farzandlarimni ham tinch qilsin, umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilib Xudo Parvardigor jigarlarim hammasi baxtimga sog' bo'lsin, bularni baxtiga men sog' bo'lay. Parvardigor o'zi hammamizni hamisha xursandchiligimizni birga qilsin. Xudo Parvardigor o'zi bandamizsin. Nima sizlarni ham Xudo Parvardigor nima niyatlaring bo'lsa sizga ham rahmat, niyatlaringizga yeting. Allohu akbar. Akajon, ishimiz ko'pligidan vaqt tez-tez xabar ololmaganimizdan bizdan xursandmiz. Ilohim baxtimizga doim sog' bo'lib yuring, umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ulug' bo'lsin, ayam bilan qo'sha qarib yuring ilohim. Baxtimizga sog' bo'ling, boringizga shukur. Biz sog' deymiz, yetimligimizni bildirmadik, Xudoga shukur shuncha paytgacha bizdan bag'riyam boshimizda sog' bo'lib yuravering. Gapiringizlar, kelingizlar, qani gapiringizlar. Kelingizlar. Kim gapiradi? Keling hozir. Marhamat. Mikrofon yaqinroq olib gapiring. Doim baxtimizga sog' bo'lib yuring. Siz bor, biz xursandmiz. Tog'dek akalarim bor deb ko'chada maqtanib yuraman. Borlaringga shukur. Doim sog' salomat yuringlar. Sog' salomat yurib sizlarni xabar olib turaylik ilohim. Gapiring hocam. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ana endi jigarlar uchun bitta chiroyli she'rimiz bor-da. Hech kim menga berolmas ozor. Qimmatimni qilolmaydi xor, qo'rqmayman hech qanday g'amdan, ishonganim jigarlarim bor. To'g'ri, ular har kuni yo'qlamas, yuragimga yo'llar izlamas, ammo meni hech qachon sotmas. Ishongan jigarlarim bor. Goh-gohida xabar olsa ham, dardlarimga bo'lishar malham, menga dunyo emasdir bir kam, axir meni ishongan jigarlarim bor dedi. Shunaqangi ajoyib mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin. Xonadonlaringiz har doim shunday fayzli, barakatli, doim ana shu quvonchli, har doim to'yxona bo'lsin. Ilohim yuzlariga kirib beringlar. To'g'ri. Gapiring, gapiring. Yanga keng aytgan. Yanga keng. Hamisha. Minovarxon safari bexatar, Allohning panohida bo'lsin. Shunchalik sizni yo'qlab, Alloh yo'qlasin Minovarxon. Hamkalari sog' bo'lsin, senlarimiz hamisha sog' salomat bo'ling, hammamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana endi xudo xohlasa, sho'x-sho'x qo'shiqlarga bersak-u, barchani davraga taklif qilagan. Xudo xohlasa jigarlar haqida bitta chiroyli sho'x qo'shiq bor, hammani shu qo'shiqqa davraga taklif qilamiz. Marhamat. Fayzi bo'lak, dukur-dukur urar yurak, qani ko'kka cho'zib bilak, jigarlarim bir o'ynaylik. Aka keling o'ynang birdam, qani otam onam siz ham, shu davraga yig'ilib jam, jigarlarim bir o'ynaylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani qo'lga qo'l beraylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani keling bir o'ynaylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani qo'lga qo'l beraylik. Jigarlarim, jiyanlarim, qani keling bir o'ynaylik. Kunlarga yetib axir, ado bo'ldi yurak faqir, singillarni qani chaqir, jigarlarim o'ynaylik. Qani keling kuy saralab, yuraklarga olov qalab, osmonlarga sakrab-sakrab, jigarlarim bir o'ynaylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani qo'lga qo'l beraylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani keling bir o'ynaylik. Jigarlarim, jigarlarim, qani qo'lga qo'l beraylik. Jigarlarim, jiyanlarim, qani keling bir o'ynaylik. Bir zum qaytib, davramizni qilib tartib, shu qo'shiqni aytib-aytib, jigarlarim bir o'ynaylik. Shu davraning fayzi bo'lak, yashash zavqim. Sog' bo'linglar. Hoji aka, yana bir bor shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim yuzlarga kiring. Xonadonlaringiz qadam shunaqa fayzli bo'lsin. Barchaga katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.